Navbatdagi lavha Andijon viloyatining Paxtaobod tumanidan tayyorlangan bo'lib, unda hududda olib borilayotgan huquqbuzarliklar profilaktikasi tadbirlari haqida so'z boradi. Andijon viloyatining Paxtaobod tumanida jinoyatchilikni jilovlash va huquqbuzarliklarning oldini olishga qaratilgan keng qamrovli profilaktik tadbirlar olib borilmoqda. Sektor rahbarlari hamkorligida Paxtaobod tumanida xavfsiz muhitni yaratish va kriminogen vaziyatni yaxshilash bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar bilan tanishildi. Tuman mas'ullari xizmat oldi yo'riqnomasida ishtirok etib, jinoyatchilikni jilovlash va huquqbuzarliklarning oldini olish bo'yicha tegishli topshiriqlar berdi. Shundan so'ng qizil toifadagi Shomat, Qoraqo'rg'on, Olmazor, Hayrobod mahallalarida bo'linib, huquq-tartibot maskani faoliyati xodimlarining tungi xizmat jarayonlari ko'zdan kechirildi. Profilaktik inspektorlari va mahalla beshligi tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar bilan tanishilib, ularga hududda ijtimoiy profilaktikaga muhtoj aholining muammolarini hal qilish, jamoat joylarida huquqbuzarliklar, mahallalarda jinoyatlarni sodir etilishining oldini olish bo'yicha tegishli ko'rsatmalar berildi. Shuningdek, tungi reyd tadbirlari ham o'tkazilib, unda voyaga yetmaganlarni bemaqsad ko'chada yurishi, aholi o'rtasida tinchlik osoyishtalikni ta'minlash bo'yicha keng qamrovli targ'ibotlar ham amalga oshirildi.